Rizqimizni qidirib yuribmiz deydi. Yo'q, rizqingni qidirma, birodar, rizq seni qidiradi. Payg'ambarimiz aytayaptilar, bandani ajali quvganidan ko'ra bandani rizqi ko'proq quviydi. Ajalingizdan qochib qutula olmaysiz a? Bandani ajali qidirganidan, quvganidan ko'ra bandani rizqi ko'proq quvalaydi. Rizq istamanglar, rizq qidirmanglar, rizq yozilgan, u keladi. Biz baraka qidirishimiz kerak. Shuni ham tushunib olinglar. Rizqimizni qidirib yuribmiz deydi. Yo'q, rizqingni qidirma, birodar, rizq seni qidiradi. Payg'ambarimiz aytayaptilar, bandani ajali quvganidan ko'ra bandani rizqi ko'proq quviydi. Ajalingizdan qochib qutula olmaysiz a? Bandani ajali qidirganidan, quvganidan ko'ra bandani rizqi ko'proq quvalaydi. Rizq istamanglar, rizq qidirmanglar, rizq yozilgan, u keladi. Biz baraka qidirishimiz kerak. Shuni ham tushunib olinglar. Rizqimizni qidirib yuribmiz deydi. Yo'q, rizqingni qidirma, birodar, rizq seni qidiradi. Payg'ambarimiz aytayaptilar, bandani ajali quvganidan ko'ra bandani rizqi ko'proq quviydi. Ajalingizdan qochib qutula olmaysiz a?